Mamlakatimizning qaysi go'shasi, qaysi tumani, qaysi joyi bo'lmasin, u yerning o'ziga xos fidoi, jonkiyar insonlari hamisha el yurti, vatani, o'z ona yeri uchun jon kuydiruvchi kuyunchaklar bor. Ha, bu qaysi kasb egalari bo'lmasin, har soniya, har daqiqa o'z jonbozliklarini ado etib kelmoqda. Kuni kecha Bog'ot tuman tibbiyot birlashmasiga tashrif buyurganimizda ham ana shunday fidoi mehnatsevar, oq xalatli shifokor va hamshiralarni uchratdik. Har bir bo'limning ham xodimlari o'z kasbiga bo'lgan muhabbat, mehrlari, ularning tezkorlik bilan olib borayotgan namunali ishlardan, faoliyatidan shundoqqina ko'zga yaqqol tashlanadi. Qisqa muddat ichida ular bilan bo'lgan uchrashuvimizda shuning guvohi bo'ldikki, har bir xodim mas'uliyat ila o'z vataniga, o'z yurtiga, unda yashovchi insonlar hayoti, sihat-salomatligi uchun o'zini ham unutib, bemor dardini his qila bilgan holda faoliyat olib borishmoqda. Biz qabul bo'limi jarayonlari bilan tanishganimizda, bu yerning bemorlar uchun yaratgan shart-sharoitlari yetarliligining guvohi bo'ldik. Qabul bo'limi mudiri bizni o'z faoliyati bilan tanishtirib o'tdi. Mana bugun bizlar Bog'ot tuman tibbiyot birlashmasi qabul bo'limida faoliyat ko'rsatib kelyapmiz. Hozirgi kunda bizlar masalan qabul bo'limi asosiy bemorlarni birlamchi qabul qiladigan maskan hisoblanadi. Bu yerda hamma kelayotgan bemorlar, xalq o'zi bo'lsin, xalq tejardan mashina bo'lsin, birinchi yordam bu yerda qabul bo'limida ko'rsatilib, kerakli muolajalar qilib, bo'limlarga jo'natiladi. Shuning uchun aytishadiki, masalan, qabul bo'limi shifoxonaning ko'ygisi deb aytilishi bejiz emas. Hozirgi kunlarda masalan bizlere şunda katta e'tibor berilyapti. Prezidentimizga ham katta rahmat. Hozirgi rahbarlarimizga ham, chunki hokimiyat tarafidan, sog'liqni saqlash tarafidan bizlarga masalan UZI apparatlari yangidan berilyapti. EKG apparatlari, kerakli shu diagnostika uchun kerakli bo'lgan hamma barcha apparatlar bizning bo'limimizda mavjud. Laboratoriyamiz ishlab turibdi. Shoshilinch yordamga muhtoj kasallarga, rejali kasallarga hammasiga 1 soatning ichida hamma analizlar, hamma taqqon taqli, sidik taqli, biokimyo taqlilar chiqadi. Bizlarda kuniga qabul bo'limida o'rtacha 80-100 kasal bemorlar qabul qilinadi. Shulardan 80-90% yotishchi mo'ljallangan, kechardamdan kelgan, o'zlari kelgan yo'llanma bilan kelgan. Bir 10% ambulator yordam ko'rsatib, yurada yotishga muhtoj bo'lmasa, uyga dorilarni yozib beriladi. Bugungi kunda qabul bo'limimizda bizlarda 5ta vrach, travmatolog, pediatr, terapevt, xirurg hammasi faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Bular hammasi o'z ishiga, hammasi oliy toifali shifokorlar, o'z ishini yaxshi biladiganlar. Shuning uchun bizlarda uncha qiyinchilik, muammo tug'dirmaydi bemorlarni qabul qilishda, yot qilishda, malakali xizmat ko'rsatishda. O'zi xonasidagi bemor bilan bo'lgan muloqotni tingladik. Bu aka, bu qo'qimizda doshimiz bor ekan, tosh. Birdana toshimiz bor. Avval tibbiy ko'rikdan o'tganmiz. Bilasizmi toshimiz bor aniq? Bilaman. Bilasiz-a, biz prostat tibbiy ko'rikdan. Ko'rib turish kerak. Boshqa qo'rqadigan narsa yo'q. Faqat shu o'tkazimizda bitta tosh bor. Chuqur nafas olamiz. Qabul bo'limi mudiri Po'lat Xudoybergenov shifokorlik sohasida 37 yil mobaynida faoliyat yuritib, bu sohaning barcha sir asrorlarini o'z shogirdlariga ham bugun o'rgatib kelmoqda. Qon banki bo'limida ham ish qizg'in. 3 nafar xodim bilan olib borilayotgan ish jarayonlarini kuzatdik. Bemor uchun har qanday operatsiyada ham birinchi navbatda qon quyish jarayonlari kuzatiladi. Bunda esa Ulug'bek akaning bo'limiga murojaat bo'ladi. Men shu Bog'ot tuman tibbiyot birlashmasi qon banki bo'limida bo'lim mudiri bo'lib ishlayman. 1 yildan beri ishlayman shu qon banki bo'limida. Avvalgi holatlar bilan solishtirganimizda hozirgi vaqtda qon ermassa bilan bemorlarimizning qoni bilan donorlarning qonini mosligini aniqlash, keyin qon guruhlari bemorlarimizning qon guruhlarini aniqlash hozir ancha-muncha tezlashgan. 10 sekund ichida chiqarib beramiz. Va undan tashqari qon va qon preparatlarini saqlash uchun barcha muzlatgich, boshqa apparaturalar hammasi yetarli. Ha, ana shunday kasb ustalari ham salomatlik posbonlari desak yanglishmaymiz. Bizning Bog'ot tuman tibbiyot birlashmasi Bog'ot tumanimizning 1166 ming
869 nafar aholiga xizmat ko'rsatadi. Tibbiyot birlashmamizni 355 o'rin qo'yga mo'ljallangan bo'lib, 1 yil davomida 14-15 ming nafarga yaqin bemorlar kelib davolanadi. Bizning tibbiyot birlashmamizda shoshilinch tez yordam bo'limi, reanimatsiya bo'limi, xirurgiya, bolalar bo'limi va boshqa bo'limlardan iborat. Hozirgi vaqtda prezidentimiz tomonidan, hukumatimiz tomonidan qaratilayotgan e'tibor tufayli shifoxonamizda dori ta'minoti, bemorlarga sifatli yordam ko'rsatish maqsadida oxirgi zamonaviy tipdagi tibbiyot asbob-uskunalari bilan ta'minlanib kelmoqda. Xususan 2021 yil davomida tumanimizga 8 ta zamonaviy oxirgi rusumdagi UZI apparatlari, EKG apparatlari bilan ta'minlandi. Endi 2022 yil davomida yana zamonaviy yangi tipdagi apparaturalar bilan ta'minlanishi rejalashtirilgan. Bundan tashqari tumanimiz tibbiyot birlashmasiga 2022 yildan kardiologiya bo'limini zamonaviy yangi texnologiyali apparatlar bilan jihozlash reja qilingan. Shoshilinch bo'limida ham ish qizg'in. O'z ishiga jonkuyarlik bilan yondashayotgan bo'lim mudiri To'lqin Kendayev bizni qarshi olib, o'z faoliyati bilan yaqindan tanishtirib o'tdi. Hozirgi kunda bizning tibbiyot birlashmamizda shoshilinch tibbiy yordam bo'limida ham alohida e'tibor qaratilgan. Barcha talablarga javob beradigan zamonaviy asbob-uskunalar bilan ta'minlangan. Bizda hozirda laparoskop apparati ishlab turibdi, operatsiyalar qilinib turibdi. Bunda bemorlar 1-2 kunda yaxshi o'zini yaxshi sezib oyoqqa turib ketishmoqda. Hozirda bizning bo'limda 27 ta shifokor, 42 ta hamshira, 18 ta kichik tibbiy xodim namunali faoliyat olib bormoqdalar. O'zimning ish faoliyatim ham 23 yil bo'lib qoldi. Shu yil ichida masalan hukumatimiz shu shoshilinch tibbiy yordam bo'limlariga alohida e'tibor qaratmoqda. Endi hozirda dori-darmon ta'minoti, apparatura, haligi instrumentlar ta'minoti avvalgidan qaraganda ta'minlanishi ko'paydi. Buning uchun hukumatimizga, prezidentimizga katta rahmat aytamiz. Bu yerdagi jarayonlarni kuzatdik. Barcha talablarga to'la javob bera oladigan asbob-uskunalar yetarlicha tashkil qilingan. Hamshiralar va shifokorlar barchasi o'z ishlariga mehr ila yondoshgan holda faol, tashabbuskorlar. Keyingi tashrifimiz reanimatsiya bo'limi bo'ldi. Bu yerda bizni Ilhom aka Baltayev qarshi oldi. Bu yerda og'ir bemorlar davolanadi. Xonalar toza, yorug'. Bemorlar yotadigan palatalar ham chiroyli va zamonaviy. Ilhom aka Baltayev bu yerda bo'lim mudiri bo'lib faoliyat yuritib kelmoqda. Har bir bemor bilan bo'lgan muolaja, davolash jarayonlarida o'z shogirdlari bilan nazoratni boshqaradi. Uning atrofida jami 14 nafar shifokor, 37 nafar hamshiralar doimo ahillikda ish ko'rsatib kelishmoqda. Biz og'ir bemorlarni kuzatganimizda, kelganiga hali 2 kun bo'lishiga qaramasdan juda og'ir ahvolda kelgan bemor bugun o'z sog'lig'i, yaxshiligini bizga aytib o'tdi. Ha, ana shunday o'z kasbiga jon fido shifokorlar Bog'ot tuman tibbiyot birlashmasida faoliyat yuritmoqda. Biz ijodiy jamoamiz bilan bolalar bo'limida ham bo'lib, bu yerdagi bemor bolalar, shifokor va hamshiralarning 1 soatlik faoliyatiga nazar tashladik. Zamonaviy talablarga to'liq javob bera oladigan uskunalar mavjudligi, bemorlarga yaratilgan qulayliklar hammasi ko'zni quvnatadi. Bo'lim mudiri Otabek Rahimov har bir jarayonda mas'uliyatni zimmasiga olgan. Bu yerda jami 55 nafar hamshira, 6 nafar shifokorlar ahillikda, hamjihatlikda ish olib borishmoqda. Ularning har biri bemor dardini his qilgan holda ish yuritishadi. Bog'ot tumani tibbiyot birlashmasi qoshindagi bolalar bo'limi 50 qo'yga mo'ljallangan. Bu 50 qo'yga mo'ljallangan bo'limda 55 tadan ziyod tibbiy xodim ishlaydi. Shulardan 6-tasi shifokor, 27-tasi o'rta tibbiy xodim, qolgani kichik tibbiy xodimlar. Bog'otimizning 18 yoshgacha bo'lgan aholi tabaqasini bizlarning beg'araz xizmatini ko'rsatib, ishlarining og'ir kunlarinda, bemor vaqtlarinda ular o'zlarining tibbiy xizmatini ko'rsatib kelyapti. Men o'ylayman, xalqimiz biz
xizmat qilib ko'rsatib kelayotgan shu bolalarga xizmat ko'rsatganimizdan birinchi mamnun bo'lsa kerak. Bo'limimizda yosh shifokorlardan ikkitasi oliy toifali shifokor qilganlari birinchi toifali shifokorlar. Hammasi o'zlari o'z toifasini malakasini har yil viloyat markazlarida respublika markazlarida o'zining tibbiy bilimlarini malakalarini oshirib kelyapti. Keyingi tashrifimiz bolalar reanimatsiyasi bo'ldi. Bu yerda bizni Husinboy Rahimov qarshi oldi. Uning tashabbuskorligida olib borilayotgan jarayonlarni ham diqqat bilan kuzatdik. Tibbiyot birlashmasi bolalar reanimatsiya bo'limi 6 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, hozirgi kunda shu bolalarimizga zamonaviy tibbiy uskunalar yordamida malakali tibbiy xizmat ko'rsatilmoqda. Bo'limimizda 56 ta ishchi xodimlar bo'lib, ulardan 5 tasi vrach, reanimatologlar, 32 tasi hamshiralar, qolgani kichik tibbiy xodimlar hisoblanadi. Hozirgi kunda bo'limimizda bolalarda ko'p uchrab turgan nafas yo'llari kasalliklari bilan davolanishmoqda. Ularga malakali tibbiy xizmat ko'rsatilmoqdamiz. Yurtimizda yaratilgan sharoitlar, ayniqsa tibbiyotga qaratilgan nigoh albatta bu yerda ham birinchi navbatda ko'zga tashlanadi. Husinboy Rahimov ham o'z nutqida bu yerdagi sharoitlar haqida to'lqinlanib gapirdi. 56 nafar ishchi xodimlar bilan jonbozlik, jonkiyarlik albatta bizni ham mamnun etdi. Bog'ot tumani tibbiyot birlashmasi o'rinbosari Oybek aka va mazkur tibbiyot birlashmasi rahbari bilan suhbatimiz chog'ida ularning so'zlarini tingladik. Bizning Bog'ot tuman tibbiyot birlashmasi jami bo'lib 1786 ta aholiga xizmat ko'rsatdi. Shu jumladan bitta markaziy shifoxona, bitta ko'p tarmoqli tibbiyot markazi va 8 ta oilaviy poliklinika, bitta oilaviy shifokorlik punkti va bitta tez tibbiy yordam markazi va tuman turi kompleksi deb iborat. Har yili bizni tumandan, tumanimizdan 16 ming 17 ming o'rtasida bemorlarga qatnov soni 1018 ta ko'p tarmoqli tibbiyot markazimizda oilaviy poliklinikamizda 100 ta qatnov birligiga ega. Hozirgi kunda ko'rib turibmizki, prezidentimiz shuncha kuyib yonib shu tibbiyot sohasini rivojlantirish har bir qilgan yig'ilishlarda, selektorlarda shu birlamchi tibbiy sanitariya yordami xizmatini qilishini eng ulug'vor darajada vazifalar yuklab turibdi. Bu shuning uchun birlamchi tibbiy yordamni hozir rivojlantirish uchun keyingi zamonaviy apparaturalar bilan dori-darmonlar bilan ta'minlashni oldingi 3 barobar ko'paytirish vazifalari topshirildi. Hozir oldingiga qaraganda shu narsalar dori ta'minoti va birlamchi tibbiy sanitariya xizmatida diagnostika, davolash masalalari ijobiy yo'lga qo'yib bormoqda. Hozir keyingi paytda bu yil ham masalan prezidentimiz tomonidan shu inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yili deb e'lon qilindi. Bu biz uchun katta bir yana bir biz uchun mas'uliyat yuklaydi. Hozir inson qadri ulug' degandan keyin birinchi navbatda inson salomatligi va tinchligimiz yotadi. Shuning uchun biz tibbiyot xodimlari shu prezidentimiz aytgandek barcha sharoitlar yaratilib turibdi. Ayniqsa masalan keyingi davrimizda ixtisoslashgan markazlarni shu tuman darajasiga olib kelish masalasi ko'rilmoqda. Hozir shu narsalar yo'lga qo'yilgandan keyin shu xalqimiz iloji boricha oldingidek respublika, viloyat darajasi emas, imkon darajada shu tumanimiz darajasida davolashni yo'lga qo'yish masalalarini o'z oldimizga vazifa qilganmiz. Shuning uchun hozir shu topshiriqlarni hammasi bajarish biz tibbiyot xodimlari hammamiz kollektivimiz bir-biriga bo'lib, barchamiz shu prezidentimizning topshiriqlarini, Sog'liqni saqlash vazirligi topshiriqlarini, tuman viloyat hokimi topshiriqlarini bajarishga biz astoydil bel bog'laganmiz. Oilalarda sog'liq bo'lsin, hech qaysi kasal bo'lmasin. Doimo barchasiga omadlar tilayman. Albatta katta jamoa ahillikda bemorlar dardini tushuna bilish, bir tan bir jon bo'lib namuna bo'la olish ham fidoilikdir. Biz ko'rsatuvimiz so'ngida Bog'ot tuman tibbiyot birlashmasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz.